Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Sanjarbek Zokirov, Apparat Abzor kanali. Bugun albatta Start Team degan zo'r mikrofon chiqdi. Narxlari ham juda ham yaxshi. Mana bunaqa ko'rinishda Redom degan zamonaviy bir gapman. Orqa tarafdagi ko'rinishlari buni tushunib baqotiroq dinamikaga qaraganda ancha kuchli bo'lgan. Ishlar juda qiyin. Bu ishlatilgan variantni o'zi ham normal sunmotor, yaxshi sunmotoradi. Buni ham o'zingizlar eshitib ko'rasizlar. To'g'risi o'zimga yoqdi. Agar pulim bo'lganda o'zim olardim. Mana hozir qo'shdik. Biz 5 A D 5 6 7 1 D 5 mazza qilib ko'rsatamiz. Buni orqasidan lekin ham qo'shilib bo'ladi. JBL o'sha vatlar yozilgan 1400dan 1800 vatgacha buyurdi endi o'zini chastotasini yozgan ya'ni visokiy chastotada shuncha vat beradi deydi keyin bizdan so'rashdi challenge originali bormi bor mana bizda 600 velikaligi bor hozir shuni ham ko'rsatamiz endi korobkada bo'lganligi uchun ochib ko'rsatamiz hop bizda mana challenge 600 velikaligi bor original 18 yil apparat abzor degan telegramda ham bor o'sha yerda bemalol yozsanglar shu maslahatlarni galasovga ko'rinib video qilib ko'rib o'tgan bo'lsanglar yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmangizlar va qolaversa barchaga bu videolarni ko'rish uchun layk bosib baholab qo'ysanglar sizlarga nimadir kerak bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsanglar bo'ladi barchaga rahmat sog' salomat bo'lsin. Do'stlar, bugun Tojmahal to'yxonasidamiz. Qop, Dot Krasaver, 1200 Royal va 4000 talik QC alohida rever to'yxona. Maskalarni alohida ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yerda 4'te ezde koyulgen, keyin elektrovoz, ahmet verseler karabkalar bir xil ezde tuttu bir yerde elektrovozlar sveto musikalar keyin 4'te monitor koyulgen ahmet verseler monitorlar hamasi firminin narsada koyulgen to'yxonaning abiyom rosa katta lekin ko'rsanglar bo'ladi baribir tozalik zo'r We'll be right back.
Şunaqa bir kosmos toyxonada ko'rgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa obzor chiqarilgandim. Mikki 5000 taligi, 3000 taligi, 2500 taligi, keyin Dot Crossover'ni Xitoy varianti, qora varianti ahamiyat bersanglar. Keyin 5 kilometr later va Dinacord ekan. Olmaliq shaharda shu Tabassum degan toyxona ekan. Monitor, bitta monitor bor ekan. Mana sizga qilingan kichik qilib va 4'te niz koyuldu. Toyxonan amyom juda ham zor. Keseler. Kep qosaylar mana shunaqa toyxona. Endi bu yangi narsa çünkü qaysi toyxonaga borsak o'sha obzor qilib nima-nima borligini ko'rsatib qo'yamiz. Endi qaysi toyxonaga bormoqchi bo'lsangiz, mana shu videolarni ko'rsatib o'sha toyxona nomini yozib qo'yaman. Qani apparat qanaqaligini oldindan bilib olsanglar bo'ladi. Hali davom etamiz. To'y davomida ham video olib boramiz. Nizlarim. Niza srednyi 22-26 ezdan originali. Kichik aparat mana QC Canes mana 550 ga mana krasaver ulab oldim. Muş değil, lakin zor. Yine korktu. Ontor kanalisi. Ve şu. Assalamu alaikum. Sizler bilen Kamina Sancarbek Zakirov. Aparat Abzor kanalı. Bizde Starkin degen zor mikrofon izleyen. Naklar yapıp bir anlayan. Naklar yapıp biz boshlaymiz. Bizda mana bunaqa ko'rinishda Red Dom degan zamonaviy bir gapman ekanda. Orqa tarafda ko'rinishlari buni tushunib olib xotiroq Dinacordga qaraganda ancha kuchli edi. Topishlar juda qiyin. Bu ishlatilgan variantning o'zi ham normal ishlamoq, yaxshi ishlamoq turadi. Buni ham o'zingizlar eshitib ko'rasizlar. To'g'ri o'zimga yoqdi. Agar pulim bo'lganda o'zim olardim. Mana hozir qo'shdik. Biz 5 A D 5 6 7 RIS D 5 mazak kutusu bu. Buna orqasi laklekin ham shunday bo'ladi. JBL o'sha wattlar yozilgan 1400dan 1800 wattcha bu yerda endi o'zini chastotasini yozgan, ya'ni visok chastotada shuncha watt beradi deydi. Keyin bizdan so'rashdi, challenge'da originali bormi? Bor, mana bizda 650 kaligi bor. Hozir shuni ham ko'rsatamiz. Endi korobkada bo'lganligi uchun ochib ko'rsatamiz. Xo'p, bizda mana Challenger 650 kaligi bor. Original 1800 yen.
aparat abzor degan telegramda ham bor. O'sha yerda bemalol yozsanglar, shu masalalarni Galasov yoki ko'rinib video qilib tashlashingiz mumkin. Barcha-barchaga bu videolarni ko'rish uchun like bosib, baholab qo'ysangiz, sizlarga nima kerak bo'lsa, komentariyada yozib qoldirsangiz bo'ladi. Barcha-barchaga rahmat, sog' salomat bo'lsin.